Ketaman. Kesangiz ketavering, Ey, onangizga baqirma. ketmang. Orqamdan borib o'tiraman. Hey. Nima bo'lyapti? Dada, axiyri qizingiz yuzimga soldi. Nimani? İçki yovligimni. Bu meni erkaklik sha'nimga tegdi. Ketaman, chidab turmayman. Ketsa ketaversin, jonimga tegdi shuni. Qizim, oyday kuyovimni sanga nima yomonligi tegdi? Assalomu alaykum. Ingichka zarchigim qolib ketibdi, olib ketay. Shu sizlarni uylarda qolmasin onasini deb. Oilangni tinchgina saqlab qolsang bo'lmaydimi, ha? Assalomu alaykum. Maykam qolib ketibdi, olib ketay. Yuvilmagan. Shu janjallarni ketidan qancha bolalar yetim qolyapti. Axir Assalomu alaykum. Sariyog' oluvdim o'zim pulimga kecha. Bravo sariyog'dan. Shuni olib ketay. o'g'lim, hech bo'lmasa shu bravo sariyog'dan ozgina nonimga surtib bering. Zo'r ketadi-da so'nom bilan. Zo'r sariyog'a. Mas'ulga beraymi? Evet, chedavating. Rahmat. Davay. Ko'rdingmi? Ketar chog'ida ham otasiga yaxshilik qilib ketyapti. Assalomu alaykum. Naskim qolib ketibdi, o'g'lay. Teshik. Shunday kuyova. Qanday kuyov? Ha? 200 lamachi. 10 marta kirib chiqdim ataylab. Bir marta to'xta, qol demadingiz. Men qanday ota uyimga boraman hozir? Nima deydi u qo'shnilar? Mashoyixlar bekorga aytmagan. Chiqqan yigit chig'iriqda. Qoling bo'lmasam. Qolaman, qayoqqa boraman? Shuncha mebel qilganman, parda qilganman. Qayoqqa boraman? Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.